Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning obunachilari. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz, aziz yurtdoshlar, Urganch shahrimizda почти 3 qavatli, aziz yurtdoshlar. Garajina ega shu joyimiz sotuvga chiqdi. Urganch Shavot yo'lida, Aliboboning yanında, aziz yurtdoshlar. Shunday chiroyli 3 qavatli евроремонт под ключ joyimiz sotuvda. Shuni sizlar bilan ko'rib, tanishib ketamiz. Yurtdoshlarimizni лестница larni ham tuzatib beradi, kafel qilib, нержавейка dan ограждения larni ham qo'yib beradilar. Водопровод larimiz ham chiqib turibdi, ko'rib turganlaringizni. Eshiklar стачка qilinib, chiroyli qilib turibdi, aziz yurtdoshlar. Alifalla qilingan sharsharlar tushib turibdi. Gaz, suv, свет dan umuman yo'q. Светосчётчик larimiz o'tib turibdi, ko'rib turganlaringizdek. 3 qavatli, ko'rib turganlaringizni, shuni ko'rib tanishib ketaylik. Qani, eshiklarimiz chiroyli demir eshiklardan qo'yib qo'yibdilar. Garaji, podvalni ko'rib chiqamiz, yurtdoshlar. Kirgandan garajimiz, ko'rib turganlaringizdek, uch mashina bemalol sig'adi, yurtdoshlar. Шпаклёвка holatda turibdi. Kanalizatsiyalar hammasi bitib turibdi, kelib, aziz yurtdoshlar. Eshikni og'zida ikki kanalizatsiyasi bor. Suv uchun nasos qo'yilgan, akvaredatorlarimiz ikkisi qo'yilgan, ko'rib turganlaringizdek. Flafolarimizni yorug'lik uchun chiroyli bir to'rtni, beshni qo'yib qo'yibdilar. Suv, kanalizatsiya montajlari полный bitib turibdi, aziz yurtdoshlar. Podvalida, ko'rib turganlaringizdek, umuman muammosi yo'q, dokumenti 100% tayyor, kelib ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda стенный котёл imizni, Aristonimizni qo'yib qo'ydilar. Stabilizator, reduktorlari, hamma narsasi tayyor, yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek. Bu tarafimiz, bu yerimizda yine ko'rib turganlaringizdek, кухня ga chiqib ketadigan tarafimiz. Кухня dan tushib garaj ham kirishlaringiz mumkin. Bu yerlardan taqlab, zutilib turibdi chiroyli, ko'rib turganlaringizdek. Joyimiz tayyor joy, aziz yurtdoshlar. Shaharning ichida 4-5 комната beradi bular, lekin buni olti goldan zo'r joy. Korpusdan yaxshi, aziz yurtdoshlar, o'zingiz kelib o'zingiz chiqadigan joy. Muammosi yo'q, hamma narsasini taqlab, bellarni burchakchalarni qo'yib, лестница larimizni, kafellarni qo'yib, нержавейка bilan ограждения larni ham qo'yib beradilar, ko'rib turganlaringizdek. Chiroyli joyimiz, fasadlari traventin qilinib turibdi. Eshiklarimiz ham chiroyli qimmat eshiklardan qo'yib qo'yibdilar, ko'rib turganlaringizdek. Bismillah deb ichkari ham kiramiz, yurtdoshlar. Ichkarisi ham kirgandan bir katta dalanimiz. Kafelar, laminat pollar to'shalib turibdi. Ramkaning ichida мощь обой qilinib turibdi, yurtdoshlar. To'g'rida декоративный qilib, dekor panellar bilan televizor qo'yish uchun места lar ham qo'yilib ketgan. Chap tarafimizda rakovinamiz, kafelar qilingan. Suvdan, gazdan umuman muammo yo'q. Aynamiz ko'chaga qarab turibdi, yorug' tushishi uchun oq oynalarimiz plastik ramlardan. Ikki akva radiatorlari qo'yilgan. Bu yerda har bir xonamizni elektrik avtomat korobkasi joylashgan. Aytib o'tganimizdek, потолок larimiz натяжной qilib, lyustramiz qisilib turibdi, galogenlarimizni ham chiroyli qo'yibdilar. Asta-asta joyimizni tushuntirib ko'rsatib boraveramiz. Kimda kim shunday joy qidirib bilgan bo'lsa, bemalol ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bu tarafimiz ikkinchi etajga chiqish, санузел imiz. Yerimiz санузел imiz, лестница ni oyoqlarimiz, devorlar kafel qilingan, unitazimiz, vannamiz. Bu yerda akvaradiator ham qo'yib ketganlar qizish uchun. Смеситель larimiz ham chiroyli qo'yib qo'yibdilar, eshiklari alyumin romlaridan. Bu tarafimiz спальня miz, yurtdoshlar. Oyoqlarimiz laminatlar to'shalgan, однотонный fonda turibdi. Потолок larimiz натяжной qilinib, lyustramizdan qistirib qo'yibdilar. Oynamiz oshxonamizga qaragan akva oyna qo'yib berganlar shu yerda bir yorug' tushishi uchun. Подоконник imiz, akva radiatorlarimiz ham qo'yilib turibdi. Однотонный fonda спальня miz. Chiroyli katta qilib, baland qilib solib qo'yibdilar, yurtdoshlar. Yerimiz, koridorimiz, oshxonaga o'tish, lyustramiz ham chiroylilardan qo'yib qo'yibdilar. Akva radiatorlarimiz ham qo'yib ketganlar, ko'rib turganlaringizdek. Eshiklarimiz hammasi MDF chiroyli eshiklardan. Birimiz oshxonamiz, oyoq telari pol qilingan. Fartiklari qilingan, мощь обой qilingan, issiq, sovuq suv, kanalizatsiya montajlari bitib turibdi. Потолок larimiz plastik qilinib, plafondimizni ham qo'yib qo'ydilar. Bu yerda akvaryumda ham qo'yib ketganlar, yurtdoshlar, кухня da yaxshi qizish uchun. Bu yerimiz yana aytib ketgandek garajga tushadigan tarafimiz, eshiklarimiz akva eshiklarimizdan ko'rib turganlaringizdek garaj ham kuchli, bemalol girib chiqaverasizlar. Marshrut transport umuman muammosi yo'q. Bog'cha, maktabda sal yurib bor. Dokumenti 100% tayyor. Hamma qaytib ketamiz, kelasiz, ko'rasiz, mulk egasi bilan gaplashasiz, yurtdoshlar. Bu tarafimiz ikkinchi etajga chiqish tarafimiz, quyma betondan qilingan. O'sha yerdan ограждения larimiz ham qilinib turibdi. Oyoq teri лестница lar quyma, aytib ketganimizdan devorlarimiz мощь обой qilinib, потолок imiz наточный потолок qilib, lyustramizni ham qistirib qo'yibdilar. Ikkinchi etajda oyoq terlar laminat qilingan, мощь обой qilingan. Bu tarafimiz zalimiz, bu tarafimiz katta katta спальни lar ham zalamiz, yurtdoshlar. Ikkisidan birisini zal yo спальни qilsangizlar bo'ladi. Bu yerni zal qilsangizlar ham ma'qul, sal kattaroq ekan orqadan. To'g'rimizda ikki akva radiatorlari qo'yilgan. Akva oynamiz, подоконник lari chiroyli tik qo'yibdilar. Oyoq teramiz, laminat pollar ham bo'shalib turibdi. Мощь обой qilingan devorlarimiz. Потолок larimiz наточный qilib, lyustramizni ham qistirib qo'yibdilar. Galogenlar ham chiroyli ko'paytirib qo'yibdilar, galogenlar ham yorug'lik bo'lishi uchun. Joyimiz to'g'rida televizor qo'yish uchun места lar ham, rozetkalar ham qo'yib ketdilar. Bu tarafimiz спальни. Спальни qilsam bo'ladi, yaqinda 8 kichkinaroq. Devorlarimiz мощь обой qilingan, oyoq terlarimiz laminat pollari qilinib turibdi. Ikki akva radiator issiq bo'lishi uchun akva oynalarimiz, подоконник larimiz qo'yilgan, потолок larimiz наточный lar qo'yilib, lyustramizni ham qistirib qo'yibdilar. Galogenlarimizni ham ko'paytirib yorug'lik berish uchun dahshat etib qo'yganlar. Gap yo'q вообще. Обой lar ham ochiq kelisidan qo'yib qo'yibdilar, yurtdoshlar. Bu yerimiz eshigi alyumin ramlaridan. Bu yerimiz bir yozni kuni o'tiradigan kichkina sifat ayvonchada yaratib qo'yibdilar, chiroyli. Yozni kuni chiqib o'tirmoqqa zo'r ekan. Bu yonimiz yana ko'rsatib ketganimdek garajga kirib chiqish yerimiz. Aziz yurtdoshlar, narxini keladigan bo'lsak, narxi 610 million so'm, aziz yurtdoshlar. Mulk egasi bilan kelib ko'rib gaplashib olishlaringiz mumkin. Dokumenti 100% tayyor. Bu boshqa muammolarni hech biza aralashamiz, aziz yurtdoshlar, to'liq aytib ko'rsatamiz. Dokumenti 100% tayyordik. Orientirimizni yana bir tushuntirib o'tib ketadigan bo'lsak, aziz yurtdoshlar, Mumtoz to'yxona orqasi, Aliboboga ham yaqin, Shavot yo'li ham yaqin, aziz yurtdoshlar. Narxi 610 million so'm, kelishiladi. Ko'rib, kelib olishingiz mumkin. Kimda kim shunday joyga bo'lgan bo'lsa, nasib qilsin deymiz. Sizlardan bir layk, подписка so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha omon bo'ling.